Bu dalış ketası içkarga qaradı dostlar mana. Nima deyapti? Shu joyiga bitta like bosmasak bo'lmaydi. Hech qaysi mashinada O'zbekistonni hozirgi kunda sotiladigan mashinalarda bunaqangi sharoit yo'q. Kamroq kuch bilan bosganimda ham. Ana do'stlar. Bonzani tepasi. Voy. Tushib ketdi-yu. A bunda unaqa narsa bo'lmaydi. Endi ma'lum bir miqdorda bo'ladi. Ana do'stlar, bu vobshe baqvat ishlangan, haqiqat. Bu ha. Joy-joyda qanaqadir mamnaqa qilib tashlagan joyi yo'q buni. Shunday. Xo'p. Motor bilan birgalikda 6 pog'onali variator ham ishlaydi. Xo'p. Do'stlar, biz hozir to'liq ma'lumotini berib o'tsangiz o'zingiz, xalqimiz shunda o'ziga xalq bo'ladi. Qaysini olish kerak, qaysini olmaslik kerak. Hammasi bizda chestni bo'ladi, do'stlar. Obязательно videoni oxirigacha ko'ring, sizga foydali bo'ladi. Emas, lekin вообще katta bomba. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kamoliddin us kanalini muntazam kuzatib borayotgan akukalar va opa singillar. Bugungi videomizda do'stlar, mana bunaqangi bir Jack J7 avtomobili kelgan, ya'ni bu liftback bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri narxi bilan, ya'ni kattaligi jihatdan Monzoga solishtirsak bo'ladi. Video davomida to'liq qanday farqi bor? Nimaga biz Jackni olishimiz kerak? Nima sababdan biz Monzoni olishimiz kerak? O'zimizga hal qilib olamiz. Kimga qiziq bo'lsa, albatta kommentarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring va like'lar bilan qo'llab-quvvatlab turing. Qani bo'lmasam biz boshladik. Bizga yaqindan yordam beradi. Bu texnik xarakteristikasi bilan tanishtirishda sotuv menejeri Sevara singlimiz. Assalomu alaykum. Hurmatli Kamoliddin o'z kanali a'zolari. Bugun obzorimiz davomida hozir aytib o'tganingizdek, Jack J7 va Monza avtomobillarini obzor qilamiz. Endi bu avtomobillarni, Monzani ham, Jack J7ni ham milliy brend ishlab chiqaruvchi, ya'ni GM mashinalari bilan yaxshigina ko'p solishtirishgan. Lekin biz bugun ikkalasi ham Xitoy mashinasi, nima uchun ham chetdan kelyapti? Ha, qaysi birini tanlashimiz kerak? Ya'ni Monzani yurtdoshlarimiz ko'p bilishadi. O'zbekiston bozorini anchagina ko'p tarqalgan. Xo'p. Do'stlar, biz hozir to'liq ma'lumotini berib o'tsangiz o'zingiz, xalqimiz shunda o'ziga xalq bo'ladi. Qaysini olish kerak, qaysini olmaslik kerak. Hammasi bizda chestni bo'ladi, do'stlar. Obязательно videoni oxirigacha ko'ring, sizga foydali bo'ladi. Do'stlar, biz tashqi ko'rinishdan boshlaymiz. Ko'rinishini tushuntirib o'tamiz sizlarga. Xo'p. Kamoliddin aka, Jack J7 ni tashqi ko'rinish haqida gapirganda, birinchi bo'lib old abrisovkalarini yaxshilab ko'rsatib olishingizni so'ragan bo'lardim, chunki aynan mana mana shu mashinani old abrisovkalari, ko'rinishlari, bilasiz, Xitoyda ajdarho ko'rinishi, qanaqadir akula ko'rinishi, shunday, shunday. Dragon face deyishadi. Ommalashib ketgan bunaqa ko'rinishlar. Aynan O'zbekistondagi bozordagi xaridorlar ham Xitoy mashinalarini ko'rinishlari jihatidan chiroyli, derski, qanaqadir klassetskiy ko'rinishlariga qarab xarid qilishadi. Jack J7 ni old abrisovkalari aynan o'sha akula ko'rinishiga o'xshaydi desak ham adashmaymiz, chunki mana mamnaqa tishlari jihatidan va Maserati degan mashinaga ham o'xshatishadi. Derski ko'rinishda turibdi do'stlar. Ko'proq mujuskoy temaga ham yotadigan mashina. Faralari jihatidan keladigan bo'lsak, LED degan farali, ya'ni bu yana ham yorqiroq yonadigan farali. Ko'rishimiz mumkin, betta tumankasi yo'q, lekin tumankaga ehtiyoj ham yo'q. LED faralar yetarli. Faqatgina qaylish chirog'i galogen, qolgani LED farali. Tushunarli. Xo'p, bu yerda shu joyda to'xtatamizda Monzoni solishtirsak, tashqi ko'rinishini. Xo'p, Monzani tashqi ko'rinishiga keladigan bo'lsak, ozgina bu ixchamroq ko'rinishga ega ham kapot tomoni oyna bilan old tomonigacha o'lchanganda mana mana shu tomoni qisqaroq ko'rinadi. Bunga nisbatan bunda uzunroq ko'rinadigan jihatlari bor. Abrisovkalariga keladigan bo'lsak, bunda ham xuddi shunaqa chiroyli panjarali qilingan abrisovkalari va o'zini Monza brendi sariq rangdaligi alohida o'zgarib turadi. Bu ham xullas o'ziga yarasha chiroylilikka ega, tashqi ko'rinishi chiroyli, yomon emas.
O'z umuman olganda Kamoliddinniki menga Xitoydan chiqayotgan mashinalarni, elektromobil, benzinli mashinalar hammasini mana mana shu fara chiroqlarini shakli yoqadi. E'tibor bergan bo'lsangiz, bizda JMD kattagina farali qo'yiladi, ko'ziga qanaqadir noqulayroq ko'rinadi. Sabab bilasizmi nimaga JMD unaqa? Chunki 20 yildan beri bitta mashina ishlab chiqaryapti. Kuzov o'zgaradi, bo'ladi, ideyasi o'zgaradi. Shuning uchun ham dunyo bozorini qo'lga kiritayotgan mamlakat, davlat desak adashmaymiz Xitoyni. Endi tumankasiga keladigan bo'lsak, bunda ham tumanka yo'q, bunisida ham, ikkovida ham bir xil segmentda oldi ko'rinishi. Bir xil segmentda bo'ladi. Xo'p, juda ham yaxshi. Endi motorini solishtiradigan bo'lsak, sirasi motorini motor jihatidan Jack Jayett 1.5 li turbina motor, Monza bo'ladigan bo'lsa 1.5 li atmosferni motor. Endi turbina bilan atmosferniyni taqqoslaganda har doim turbinaning kuchi ko'proq bo'ladi. Tortishi ham yaxshi bo'ladi. Tortishi ham yaxshi bo'ladi. Ot kuchlari bu Brizi 36 ot kuchiga ega va Monza Brizi 13 ot kuchiga ega. Maksimal tezliklari deyarli bir xil, 1.70 ga 1.75. 1.75 bo'ladi. Lekin endi bu motorni kuchidan kelib chiqqan deb o'ylayman. Buni 100 ga razgomi 9 sekundga chiqib oladi. 100 ga 9 sekundda chiqdi. A Monzachi 12.1. Monza sal korobkasi sekinroq qo'zg'alar ekan. Men ko'pchilikdan eshitdim. Robot bo'lganligi uchun sal o'ziga xos shunaqa. Sekinroq qo'zg'alar ekan. Jack tezroq. Kamoliddin aka tashqi tomonini qilganimizdan keyin kapotlarini ham ko'rsatamiz. Farqlarini realni video qilib ko'rsatganimizda mijozlarni, ya'ni kuzatuvchilarni o'zlari bilib albatta kapotini ham pod kapot obязательно ko'rsatamiz. Yon tomonidan kelganda balonlarni etishimiz kerak. Balon Monzada bu ham to'g'ri quyma diskli keladi. Diskli tormozli balon hisoblanadi. Razmeri 16. 16 lik balonlar turibdi. Orqamiz ham ko'rishimiz mumkin diskli tormozlar bilan jihozlangan. Diskli tormoz. Etib o'tishimiz mumkin yon tomonlarida bunday qanaqa biz ko'choy do'stib yo'q. Jabja 7 deb bo'lsa, biz ko'choy do'stlari ham bor. Orqa tomonini ko'radigan bo'lsak, qani, orqa taraflarini ham ko'radigan bo'lsak, chiroyli. Bagajlarni ochib ko'rsatamiz. Orqa tomonlaridan qanaqadir, nima deydi, buni o'zi sharhlashganda Cobalt'ga ham, Gentry'ga ham o'xshatishgan. Old tomonidagi brendni yana bitta takrorlangan joyi bor orqa tomonida. Bitta yengillik bor. Ya'ni bunda hech qanaqa knopka topa olmaysizlar bagaj ochish uchun. Ichkarida ham knopka orqali ochilmaydi. Bu pultda joylashtirilgan. Ya'ni bagaj ochilgan rasmi qo'yilgan mana. Ya'ni kak kobutlarga o'xshab pultda ochilar ekan. Xuddi shunaqa. Buni bitta bosmaysiz, bosib turasiz. Bosib tursa keyin ochilar ekan do'stlar. Bosib tursa ochiladi. Bagaj sig'imi yaxshi. 470 litr. Bagajini ko'radigan bo'lsak, zapaskalari bor, polni, как положенный докатка ichida balon kuluch, zapaska hamma narsasi bor. Xuddi shunaqa. Xo'p. Xo'p, do'stlar, buni orqa tomonini ko'radigan bo'lsak, mana bagaj laboy bilan polni ochiladi, ya'ni bu liftback deb ataladi. Bemol ko'chada yo biron joyda qolib ketganingizda 2 kishi bu yerda yotib dam olsa bo'ladi. Hozir ochib ham ko'rsatamiz. Xo'p, mana biz qo'ldan kelguncha yotqizib ko'rsatishga harakat qilyapmiz sizlarga. Ko'rishimiz mumkin juda ham katta joy. Juda ham katta joy. Bitta odam bemalol sig'ib ketadi. Mana bu olinadi, to'g'rimi? Tepaga ko'tarib qo'yiladi. Olinadi. Xo'p. Do'stlar, ko'rishimiz mumkin, mana bu nima desam, obshivkasi olinadi va bu ichkarida ko'rishingiz mumkin. Juda ham katta joy. Men bu yerdan ushlab turing, men bir yotib ko'rsatdim, shu muxlislarimizga, obunachilarimizga aniqroq bo'lishi uchun. Sizlar ko'rsatinglar endi. Yo, bu realni mana 2 kishi yonimizda, mana yana bitta joy bor. Qani. Bu dalish ketasi ichkariga qara, do'stlar, mana. Nima deyapti? Shu joyga bitta like bosmasak bo'lmaydi. Hech qaysi mashinada O'zbekistonni
hozirgi kunda sotiladigan mashinalarda bunaqangi sharoit yo'q. To'g'ri aytdimmi? To'g'ri. Xullas, like esdan chiqmasin. Mana bu jakimizda ham yon tomonlarini ko'radigan bo'lsak, Xo'p, Komoldan aka qarang. Balonlari bu ham quyma diskada kelgan. To'rttasi ham diskli balon. Shunarli. Jak emblemasi tushirilgan, razmeri Monzadan katta 17. Shunarli. Yon tomonlarini ko'rdik. Yon tomonlarida men yon oynalar haqida gapirmoqchiman. Chunki avtomatik tarzda o'zi yig'iladi. Isitish tizimi bor va qayrilish chiroqlarining duplikatlari joylashtirilgan. Monzada bunaqa jihatlari. Ya'ni powerniklar ham bu yerda joylashgan. Yon oynada. Ha, Monzani qaraydigan bo'lsak, bu prosta kuzovga joylashtirilgan, yonida turibdi. Yonida, ha. Ha, buniki bu ham bir yangicha yondoshuv deb o'ylayman. Xo'p, bitta yoqadigan jihati mashinalarni solishtirishda bu kuzov. Qaysi birini kuzovi baquvat? Komoldan aka, o'zi eng oxirida olib qo'ygan edim bu yangilikni, lekin hozir aytib o'taman. Xitoyda bu endi mijozlarni mashina tanlashdagi qanaqadir yordam sifatida aytaman. Xitoyda ishlab chiqariladigan mashinani O'zbekiston bozoriga olib kirayotganda arzon qimmatga ajratishadi. Tanlov bo'layotganda, mashinani arzonlashtirish uchun kuzovini arzonlashtiriladi. Ya'ni kuzoviga temir qo'shiladi. Temir qo'shilganda bu zanglash oqibatlari bo'lishi mumkin. Shunday. Zanglashlari. Endi tasavvur qiling, inomarka haydavasiz va kuzovingiz zanglab qoldi. U qancha rang bo'yasangiz ham zang tepiga chiqib ketadi. Zang chiqaveradi. Lekin Jack brendida Xitoyda sanoqli brendlar bor. Uning ichida Jack ham bor. Hech qachon kuzovini arzonlashtirishmaydi. Kuzovi Monzadan ko'ra ancha qalin, zavodskoy shumka bo'lib keladi. Xo'p, kapotni ochsa, kapotam dasha shumka qilingan bo'ladi va buni hozir bosib tekshirtirib ko'raman. Endi erkak kishida kuch ko'p bo'ladi. Men kamroq kuch bilan bosganimda ham ana do'stlar, Monzani tepasi. Voy, tushib ketdi-yu. A, bunda unaqa narsa bo'lmaydi. Endi ma'lum bir miqdorda bo'ladi. Ana do'stlar, bu vobshe baquvvat ishlangan, haqiqatan. Bu qattiqqina bo'ladi. Oddiy mana bu yonboshlardan ham ko'radigan bo'lsak, buniki yuqa, a buniki juda ham baquvvat ishlangan. Kep turib, shu kimga qiziq bo'lsa, ushlab ko'rib, o'shanda his qilasiz. Kuzovi og'irroq, bagajni hozir o'zingiz ochib ko'rasiz. Endi men bu yerda sotuv menejeri sifatida qaysidir tovarni ma'qullagan bo'lib qolmayman. Hozir kuzovni o'zingiz ocha, nima deydi? Kapotni o'zingiz ochasiz, og'irligidan ham his qilasiz bunikini va bunikini. Juda yaxshi. Buni video davomida albatta kapot qismiga o'tamiz. Hozir salon qismini tanishtirib o'tadigan bo'lsak endi qanday plus va qanday minus tomonlari bor ikkovini? Davay, Monzadan boshlaymiz. Monzadan boshlaymiz. Buni ham saloni yomon emas. Xo'p, do'stlar, Monzani salonni ko'p marta ko'rsatganman, yana bir bor ko'rsataman. Saloni zamonaviy, haqiqatan juda ham chiroyli ishlangan. Mana bu obshipkalari, kojinni qo'l tegadigan joylari, polni elektronni stiklo podyomniklar, mana bu yerda bakovoy oynalari legrovka qilishadi. Xo'p. Sidenasiga keladigan bo'lsak, kojinli sidena, ikki tomonini yaxshilab quchoqlab turadigan udobniy sidenalar va perforirovni terlatmaydigan. Lekin bunda abagrev, abduflar yo'q. Rullariga keladigan bo'lsak, polni elektronni, cruise control, monitordagi qulayliklarni boshqarsa bo'ladi. Telefon, multimediyani boshqaradigan va cruise controllar joylashgan. Zamonaviy xullas. Endi Monzani ichiga to'xtaladigan bo'lsak, asosan buni vid berib turadigan narsasi buni displeysi. Monitori? Monitori. Monitor splashnoy qo'shilib ketgan tablo bilan. Tablo endi oldingidek 2 soat ko'rinishida bo'lib chiqib turmaydi. Hamma narsasi numeratsiya bo'lib, raqamlarda ko'rsatib turadi. Tushunarli. Do'stlar, va bunda bezprovodnoy telefon zaryad qilgichlari bor. Buni plus mexanika qilib ham boshqarsa bo'ladi. Mana plus M-lari bor va bu yerda avto hold va muzlikda toyib ketmaslik uchun knopkalari bor. Ular zamonaviy hamma narsasi bor, kerakli. Bitta minus tomoni shu mexanika sidena. Yana aytmoqchiman, ha, bunda ustanovka, ya'ni o'zingizni shaklingizga qarab ustanovka qilishlar hammasi ruchnoy bo'ladi. Elektropaket emas sidenasi. Shunday, shunday. Xo'p, qisqacha tanishdik, lekin udobniy oldida o'tirish. Orqani ham bitta ko'rsating.
Xo'p, do'stlar, orqasiga keladigan bo'lsak, orqa ham chiroyli, keng ishlangan. Qaysi bilan kattaligini solishtirsak desam, Gentra bilan solishtirsak bo'ladi. Gentraning ham shunaqangi keng orqasi. Lekin orqa sidenalarini biz biznes klass deb ayta olmaymiz buni, chunki podlokotniklari yo'q bo'ladi. Ha, bunda podlokotnik yo'q. Podlokotnik yo'q, ha. Tushunali. Va mana bu o'rtasida orqaga ham abduf berib turadi, ya'ni konditsioner issiqlik orqaga jo'natadigan o'rtada bor. Ha, tepada lyuklari bor. Lyuklarini aytmayapmiz. Qarang, buni lyuklari ozgina ha, ruchnoy bu. G7 dan ko'ra kichkinaroq, qisqaroq va mana mana bu shtorkalari ruchnoy ochiladi. Do'stlar, lyuklarni ko'radigan bo'lsak, juda ham, lekin haqiqatdan kichkina. Kichkintoygina. Bu Gentra'niki bilan pasti bir xil desak bo'ladi O'zbekistonda. Yo, undan ham kichkinami Gentra'dan? Primerni shunday, hali solishtirganimiz yo'q. Qisqacha bo'ldi salon tanishtirishimiz ham. Endi bo'lmasam jakka o'tamiz. Salon qismlarini tanishtirishda. Salon, xo'p, birinchi o'rinda biz ko'cha do'stlari boya Monzani aytgan edim, bor bunda. Kalit yoningizda bo'lsa bemalol hadib bosib o'tirishingiz shart emas. Ha, kalitni pultni bosmasdan shunday kelib turib, oldiga yaqinlashsangiz ochib beradi. Xuddi shunaqa. Tushunarli. Buni eshik obchevkalari Monzanikidan ko'ra men uchun chiroyliroq desam bo'ladi. O'zingiz ham qarasangiz, mana mana bu juda ham bejirim qilib ishlangan. Shunday xromli qilib, akva print qilib, juda ham yaxshi ishlangan va miyax kojalar, mana bu yog'i, mana bu yerda baklashkalar qo'ysa, ular kattagina joylari bor. Xo'p. Endi do'stlar, salon qismiga o'tadigan bo'lsak, salon qismlari ham вообще zo'r. Buniki ham mexanika ekan-ku. Sidenalari. Sidenalari mexanika, to'g'ri. Shu jihatidan ozgina tanqisroq mashina qilib qo'yishgan bu mashinani, lekin umuman olganda juda ham qulayliklari ko'p mashina desak bo'ladi. Rullar elektropaket qilingan buni ham va multirul. Bitta narsasini aytaman, ozgina mana mana bu knopkalari bir-birida aralashgan joylari bor. Tushunarli, mana bu yerda cruise control bu yoqda joylashgan, mana bu yerda muzikani o'tkazish, bu yoqda telefonga javob berish, xullas shuni olsa bo'ladi. Hamma narsasi bir tomonga qilinmagan, lekin tushunish juda ham qiyin emas. Va buni alohida mana mana bu jack yozuvi o'zgacha ruhiyat baxsh etib turadi. Old ko'rinishida ham, bunda ham bejirim qilib joylashtirilgan desam bo'ladi. Xo'p, do'stlar, mana bu yoqni o'zim ushlab ko'rsatayapman. Miyaxki va mana bu monitorni ko'radigan bo'lsa, kattagina bu chiroyli elektronli, nima desam, ну, sifrovoy tablolarga ega. Xo'p, Monzadan ahamiyatli joyi shundaki, sidenalarini bosib ko'radigan bo'lsangiz, bu terlatmasligi xizmat qiladi. O'rtasi bo'shroq, qarang. Keyin sidenasi perforilni ekanda. Ha. Sidenasi ko'sh simon deb aytsak bo'ladi. Как спортивный qilib chiqarilgan. Ko'sh simon qilib ishlangan. O'tirganda bel, yelka, bo'yin tomonlari qulaylikka ega. Ya'ni og'rib qolish, toliqib qolish, shunaqa narsalar bo'lmaydi. Ya'ni Monzadan ko'ra o'tirganingizda mundoq his qilib ko'rasiz, buni sidenalari qulayroq joylashtirilgan. Xo'p, mana bu o'rtada keyin katta monitorimiz joylashgan, ko'rishimiz mumkin. Monitor endi bu yopishtirib qilingan, unga o'xshab, Monzaga o'xshab alohida chiqarilmagan, lekin Monzada ham, bunda ham monitori va bu tablolari sifrovoy qilingan. Bitta narsani aytib o'taman. Monzaga nisbatan buni monitorida sensor ko'kalasida ham, to'g'rimi? Javob qaytarish bunda tezroq. Ha, bunda tezroq. Ya'ni sensorni bunda bosganingizda tezroq ishlaydi. Ha, bosib qolasiz-ku, bunda unaqa bo'lmaydi. Juda ham tez ishlaydi. 10 dyumli displey. Va joylashtirganini qarang, juda ham baquvvat, bitib o'ynab qolmaydi, ichkariga joylashgan. Baquvvat mahkam ushlab turibdi. Va start stoplarini ko'rishingiz mumkin, juda ham qulay joyda. Averennellar mana bu yoqda xrom o'rni qilib qo'ygan va barlari kattagina. Barlari Monzanikidan katta. Juda yaxshi. Ahamiyatga molik tomoni motor, bu ham shtorkalari ruchnoy. Lekin Monzadan ko'ra kattaroq. Ha. Lyuki kattaroq ekan. Tushunarli. Va bu yerda ochki qo'yadigan joylari ham bor. Tushunarli. Do'stlar, xullas, qisqacha
tushuntirib o'tdik. Bunda bespravodnoy zaryad qopdi. Bormi yo'qmi? Xomol, yo'q, bunda yo'q. Bespravodnoy zaryadchik yo'q. Betga bemalol telefon qo'yib ketsiz bo'ladi yoki de mana mana kichkinagina joy qilib qo'yilgan, no betga endi telefon sig'maydi. Kichikroq telefonlar sig'adi, bu yerda bespravodnoy yo'q. Aha, keyin bunda oynada zavodskoy video registrator joylashtirilgan. Ha, zavodskoy. Zavodskoy video registrator joylashtirilgan. Bemalol yozib ketsa bo'ladi. Tushunarli. Deflektorlarga e'tibor qaratishingizni so'rayman. Deflektorlar juda ham nechunday qilib joylashtirilgan. Kichkintoy. Как BMW-larga o'xshatib, ajoyib qilib. Shakli chiroyli. Haligi anu dumaloq bo'lib turib chiqqan deflektorlardan. Bu yiroqda hisoblanadi. Skromni bogati ko'rinadi do'stlar, oldidan qaraganingizda juda ham bogati ko'rinadi mashina. Ichki ko'rinishi ko'proq klassitski mashinada bu. Shuning uchun ham endi buni berkitmaymiz. Monza xarid qilaman deb kelgan mijozlar ham Jag J7ni tanlab ketishyapti. Ha, ko'pi buni tanlayapti uning o'rniga. Albatta, sifat jihatidan ham, kuzovini nima deydi, qattiqligi, qulayligi jihatidan, motor jihatidan bunda ustunlik ko'proq. Orqasi qanaqa ekan degan yurtdoshlarimizga bir marta orqa tarafini ko'rsatamiz. Do'stlar, sizlar uchun mana orqa taraflarini. Buni bemalol biznes klass desak bo'ladi. Ana. Chunki ancha-muncha narxi qimmat mashinalarda ham bunaqa joylari yo'q. Bu rezinkalar bilan jihozlangan, ya'ni nima deydi, stakanlar bemalol sirpanib ketmaydi. Ya'ni qulab ketmasligi uchun rezinovi mana supradiganlar bilan joylashgan. Buni ham orqasida mana konditsionerlar berib turadi. Orqasida USB Type C Echo'i ham bor. Qiynalmasdan zaryad qilib ketsangiz bo'ladi. Yana bitta narsasini aytmoqchiman. Old tomonida o'rnatilgan mana mana bu terlashga qarshi joylari orqa tomonda ham o'rnatilgan. Ya'ni bu ham bel va kurakka va oyoq tomonlarida ham bor. Perforinni qilingan teshikka chiqilib terlamasligi uchun juda ham yaxshi. Orqada ham ayashmagan materialni orqada ham shu bir xil qilib yaxshi plastiklardan foydalanib jihozlashgan. Juda ham yaxshi. Farqini menimcha qisqacha bo'lsa ham farqini do'stlar qisqacha tanishtirib o'tdik. Juda ham ustunlik tomoni menimcha bunda ko'proq. Xo'p. Endi narxini aytadigan bo'lsak narxi, xo'p, bu so'mda narx etilib turibdi. Jag mashinalariga biz 3 yil garantiya beramiz, Monzaga 1 yil garantiya beramiz. Shundan ham kelib chiqsak bo'ladi. Endi bu jadarchasiga qilib tushuntirganda, hamma avtosalon shunda 3 yil garantiya berib qo'ymaydi mashinaga. Ishonch kafolatiga egaligi uchun ham bemalol 3 yil garantiya beramiz. Narxi bunda 253 million qilib belgilangan. Ya'ni shu summa yoziladi, dollar kursi ko'tarilgan sari buni dollardagi narxi tushgandek bo'ladi. Misol uchun 253 million oldin 20500 yoki 21 ming dollar bo'ladigan bo'lsa, hozir 20 ming dollar bo'lib qolgan dollarda narxi. Ya'ni so'mda o'shanday turadi narxi. So'mda 253 million turadi. Monzani bo'ladigan bo'lsa, 1 yil garantiya rastamochka indekslari bilan 19800 ga qilib beramiz. Monza 200 dollar arzon, bu 20 ming. Xo'p, menimcha любой odam ham bir aylanib chiqib mashinani to'g'ri jakni tanlaydi. Albatta. Bu meni shaxsiy fikrim do'stlar. Endi bu sedan varianti. Sedan bu liftback bo'lgani uchun balandliklari, kengligi, uzunligi undan ko'ra kattaroq mashina bo'ladi. Tushunarli. Hurmatli yurtdoshlar, mana biz ikkita mashinani Jag J7 va Monza avtomobillarini ustunliklarini, bir-biri bilan o'xshash tomonlarini ko'rsatdik. Tanlov o'zingizda. Endi narx jihatidan keladigan bo'lsak, 253 million yoki 19800 ga qanday qulayliklarni sotib olayotganingizni taqqoslaydigan bo'lsak, bemalol Gentra olaman, Malibu sotib olaman deb yurgan kuzatuvchilarimiz yoki yurtdoshlarimiz kelib, Monza avtomobilini yoki Jag J7 avtomobilini xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Juda ham yaxshi. Do'stlar, mana realni ko'rsatdik. Bu yerda misol uchun buni yomonlab, buni yaxshilashmas, realni bor narsasini, kachistvasini ko'rsatib berdik. Tanlov har doim o'zlaringizda. Pul kistangizda kelasiz, ko'rasiz mashinani, tanlab olib ketasiz. Nalichida bor, eng muhimi garantiyalari bilan qilib berishadi. Do'stlar, videoda aytib o'tganimizdek, kapotini ko'rsatamiz. Motorlarda albatta motorni ko'rsatmay ketding degan yurtdoshlarimiz bo'lmasligi uchun kuzovini og'irligini ham his qiling.
Ha, hozir. Video boshida aytib o'tganimizdek. Buni eng qizig'i qayerdan ochamiz? Xo'p. Buni ochdik. Endi uni ochib ko'ramiz. Сразу o'zimning fikrimni aytaman, qaysi biri og'irligini. Xo'p. Bu ham ha, mana. Haqiqatan bu ancha og'ir. Og'ir? Ancha og'ir bu. Nima odamga bemalol solishtirib ko'rsa bo'ladi. Xo'p. Motorini albatta o'zingiz tushuntirib o'tsangiz. Под капот дейді-кі? Капот дегеді, мені біздің моторымыз, атмосферный мотор. Бұру 5-лі атмосферный мотор болады. Енді, юрдошларымыз немеге атмосферный моторыны таңлашады. Авалан бар атмосферный мотор бензин таңламейді. Саксондан башлап қойып бұрурасыз, ва газ хам таңламейді. Метан, пропан орнатыш имканияты бар. Любой орнысы болады. Lekin bizani sharoitimizdan O'zbekistondagi benzinlarning sifati, kelib chiqish sifatidan kelib chiqqan holatda bizni biror bir mashinaga yoki inomarkaga 80 benzin qo'yishni tavsiya bermaymiz. Chunki bu inomarka deb oldingizmi? Ya'ni o'zingiz uchun mashinani ishlatasiz-da? Albatta. Yaxshi benzin qo'yganingiz ma'qul, 92 dan boshlab qo'yib yurganingiz ma'qul. Xo'p. Ekoga ham 92 minimum 92 benzin tavsiya qilamiz. Motor ko'rinishini ko'rdik, bir akkuratni, normal ishlangan. Xo'p, endi jakka o'tadigan bo'lsak. Buniki mana как положен turbina motor deyiladi bu. Kapotni ochganingizda Komoldin aka bir poryadkali qilib joylashtirilganligini shunda ko'rsangiz bo'ladi. Ya'ni vijirlatib joylashtirib tashlanmagan. 12 o'xshatib, ha? Joy-joyda qanaqadir mana haqiqat tashalgan joyi yo'q buni. Shunday. Xo'p. Motor bilan birgalikda 6 pog'onali variator ham ishlaydi. Va orqasi polniy podveska deyiladi. Ya'ni bu nima degani? Xo'p. Yo'lovchilar bilan yurganda nafaqat old tomoni, balki orqa tomoni ham otiltirmaydi. Ya'ni oila bilan ketayotganda orqada o'rindiqda o'tirgan oila a'zolarimiz miyaxkiroq ketishadi. Ya'ni otmaydi, miyaxki yurasizlar do'stlar. Ya'ni Cobalt'larda orqa otadi. Bu mashinalarda unaqa yo'q. Tushunarli. Prinsipi holatini ko'rsatdik, motorlarini ko'rsatdik. Bunga ham gaz qo'ysak bo'ladi, faqatgina propan tavsiya qilamiz. Chunki turbo motor. Bunda 92 dan yuqori benzin bemalol propan o'rnatishsa bo'ladi. Orqasida balon zapaskasi bor. Ana o'shanda tabletka balon joylashtirsa bo'ladi. 62 talik qo'yishadigan bo'lsa, bemalol 500-600 km yo'l bosishadi. Juda ham yaxshi. Sevara singlim, sizga kattakon rahmat. Mana shuncha vaqtingizni ayamasdan xalqimizga tushuntirib berganingiz uchun. Xudo xolasa, ana kimga qiziq bo'lsa, pastdan nomerlarni qoldiramiz. Sevara singlimizni aloqaga chiqib, savdoni qilaveramiz. Narxlar shu aytilganidek, keyin kredit so'raganlarga ham bemalol kredit yo'nalishlari bor. Aka, mijozga qanaqa qulaylik kerak bo'ladigan bo'lsa, shuni qilib berish harakat qilamiz. Faqat telefon qilganda o'zlarining sharoitlarini to'liq xabarini berishsa, ma'lumotini berishsa, biz hamma qo'limizdan kelgan yo'llarini ko'rsatamiz ularga ham. Xo'p, undan tashqari aytib o'taman, Jack brendida hozir 10-15 millionlik bonuslar e'lon qilingan, ya'ni bonusli narxini aytdim hozir. Mana mana shunaqa narxlarda xarid qilishlari uchun ozgina shoshilishlarini maslahat bergan bo'lardim. Bu yog'iga e'tibor bergan bo'lsangiz, faqatgina dealerligi bor avtosalonlar ish yurita oladi. Ya'ni mashinalarni kirg'iza oladi. Bu jihatdan ham xudo xohlasa hech qanaqa cheklovni ichiga tushib qolmadik. Biz bundan naborot xursandmiz va aytganimdek, Jack brendini zapchastlari, servislari, agar gaz o'rnataman desa, gaz servislari ham hammasini biz o'zimiz taqdim qilamiz va 3 yillik garantiyasi gazda ham qoladi, agar gaz o'rnatishadigan bo'lsa. Juda ham yaxshi. Mana sizlarga qisqacha bo'lsa ham ma'lumotlarni yetkazishga harakat qildik. Tanlov o'zlaringizda do'stlar, zapchastlardan muammo yo'q. Bemalol kelib xarid qilishimiz mumkin. Nalichida bor. Salomat bo'ling. Rahmat sizga, katta.